Barcha barchaga assalomu alaykum. Andijon bozor YouTube kanali a'zolari, bugun sizlarning e'tiboringizga qo'ldan kelgancha arzon va yili yangi sifatli avtomashinalarni chiqarishga harakat qilamiz. Bugungi videomizda ancha vaqtdan beri video chiqara olmadik, ayrim bir sabablarga ko'ra. Xudo xolasa bugundan boshlab har kun e'tiboringizga mashinalarni narx-navolari bilan tanishtirib boramiz azizlar. Videoyimiz yoqsa har doimgidek bitta-bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lgach yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni ham unutmanglar. Kanalimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, yoqqan videolar bo'lsa, do'stlarga ham podelitsiya qilib qo'yinglar azizlar. Videoyimizdan oxirigacha ko'ring. Videoyimiz oxirrog'ida variantga 3-4 ta avtomashinalar chiqarganmiz. Boshlang'ich to'lovi arzon. Yili yangi avtomashinalarni chiqarishga harakat qilganmiz va chiqarganmiz azizlar. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Shunday bo'lsa biz boshladik. Mana azizlar, o'zbek xalqi sevib, maza qilib minadigan avtomashina ekraningizda ko'rinib turgan Damas avtomashinasi bo'ladi. Ushbu avtomashinamiz sotilar ekan. 2018-yil ishlab chiqarilibdi, 64800 km masofa bosib o'tdi. Halol deyilyapti, holati a'lo, rangi oq, petnolari bor ekan. Kraska haqida ma'lumot berilmagan, petnolari bor deyilyapti, rangi oq. Yoqilg'isi benzin ekan, gazi yo'q ekan. Avtomashinamizga 7200 dollar so'ralyapti ekan, kelishamiz deyilyapti. Avtomashinam Namangan Chust shahriniki ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 97 lik kodi bilan 594-05-95 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni narxini kelishgan holda sotib olishingiz mumkin. Azizlar, ekraningizda ko'rinib turgan Ford Gazelle avtomashinasi sotilar ekan, 2008-yil ishlab chiqarilgan. Holati a'lo darajada, texnik holati yaxshi deyilyapti, yoqilg'isi metan gaz, minib yuradigan darajada deyilyapti. Avtomashinaga 8000 dollar so'ralyapti ekan, kami bor ekan. Qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 95 lik kodi bilan 203-44-66 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib, yoqsa Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun ekranlarda ko'rinib turgan VAZ-2106 sotlar ekan, 1988-yil ishlab chiqarilgan. Holati zo'r deyilyapti, akkumulyator balonlari yangi, xadovoyi ham yangi ekan. Kraskasi bor ekan, yoqilg'isi benzin, metan, 65-talik propan balon ekan, tabletka. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 1450 dollar so'ralyapti ekan, kelishamiz deyilyapti. Avtomashina Qashqadaryo viloyatidan ekan, Qashqadaryo viloyatiga tegishli ekan. Mashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 94 lik kodi bilan 298-93-43 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni ashu Qashqadaryo viloyatidan sotib olishingiz mumkin, kelishilgan holda. Ekraningizda ko'rinib turgan Hyundai avtomashinasi sotilar ekan. Eski vipskalardan ekan, oldin ishlab chiqarilgan. Yili 1996-yil. Texnik holati zo'r deyilyapti, kraska asjevit qilingan, udari yo'q deyilyapti. Motorda rasxoti yo'q ekan. Yoqilg'isi benzin, metan, 85-talik baloni bor ekan. Holati xullas a'lo deyilyapti, olib minib yurilar ekan, gazni qo'yib. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 3500 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor deyilyapti. Barter ham qilinadi deyilyapti. Qanday avtomashinalarga alishtirilishi aytib o'tilmadi azizlar. Variantlar bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin.
Avtomashina Andijon viloyat Marhamat tumaniga tegishli ekan. Mashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 90li kodi bilan 144-06-36 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, yeli yangi Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun ekraningizda ko'rinib turgan Matiz Best avtomashinasi sotilar ekan. 2015-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 5 yil ichida 70 000 kilometrni tashkil qilyapti ekan. Texnik holati yaxshi deyilyapti, yoqilg'isi benzin, metan, rangi ko'rib turganingizdek oq rangda. Kraska haqida ma'lumot berilmagan, holati a'lo, gazi bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga 4800 dollar so'ralyapti ekan. Albatta kelishtirib beramiz deyishyapti. Avtomashina Andijon shahrining avtomashinasi ekan. Sotib olmoqchilar bo'lsa, ushbu avtomashinani qiziqqanlar bo'lsa, 91li kodi bilan 617-04-44 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Nexia 1'ga qiziqadigan obunachilarimiz uchun mana Nexia 1 Sony super konditsionerligi sotilar ekan. Ushbu avtomashinamiz Camrasco Sony motorli ekan, 2002-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 191 000 km. Kraskasi orqa eshigida pitno bor deyilyapti, udari yo'q ekan. Yoqilg'isi benzin. Holati a'lo darajada, yurishi zo'r deyilyapti, olib minib yurilar ekan, bez rasfod. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinamizga 5500 dollar so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyishyapti. Mashina Toshkent shahrini mashinasi ekan. Qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa 97li kod bilan 155-55-10 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib, yoqtirib shu avtomashinamizni aytib o'tganimdek Toshkent viloyat Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, navbat Spark avtomashinasiga ham yetib keldi. Mana ekraningizda ko'rinib turgan Spark 4-chi pozitsiya avtomat korobkaligi sotilar ekan. 2017-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, ko'rib turganingizdek rangi oq, sasteyani ideal holatda, probegi bosib o'tgan masofasi 48600 km'ni tashkil qilyapti ekan. Yoqilg'isi benzin, metan, Tesla monitor va kolonkalari bor ekan. Avtomashinaga 7000 dollar so'ralyapti ekan, kelishtirib beramiz deyishyapti. Qiziqqanlar bo'lsa 98li kodi bilan 778-30-00 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi Spark avtomashinamiz variantga ham sotilar ekan. 2-chi pozitsiya 2019-yil ishlab chiqarilgan, 24 000 km masofa bosib o'tibdi. Kraskasi toza, yoqilg'isi benzin. Navrotlari bor deyilyapti. Avtomashinaga naqd puliga 6500 dollar so'ralyapti ekan. Albatta kami bor. Variantga oldindan 22 million 850 000 so'm berilsa, qolganini 36 oyga 2 million 232 000 so'mdan oyma-oy to'lab borilar ekan, faqat vaqtida to'lash sharti bilan deyilyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa 99li kodi bilan 001-77-07 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda variantini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Nexia 3'te avtomat korobkasi ta'minlanaman degan akalarimiz, tengdoshlarimiz bo'lsa, mana ekranlarda ko'rinib turgan Nexia 3 Aveo 4-chi pozitsiya avtomat korobkaligi sotiladi. 2020-yil ishlab chiqarilgan, bor yo'g'i 3000 km masofa bosib o'tgan. Krilloda pitnosi bor ekan, rangi ko'rib turganingizdek qop qora, magicer pulti bor ekan navaroti. Yoqilg'isi benzin, narxi naqd pulga 9500 dollar kami bor ekan. Variantga oldindan 3000 dollar berilsa, qolganini 650 dollardan 13 oyga berilar ekan oyma-oy, yoki 19 oyga 500 dollardan berib borilsa bo'lar ekan. Tanlash varianti bor ekan ikki xil.
Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 97-li kodi bilan 738 18 18 yoki 90-li kodi bilan 037 18 18 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda variantini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyat, Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, ekraningizda ko'rinib turgan Cobalt 2-chi pozitsiya Aziya. Ya'ni ichki bozorga ishlab chiqarilgani sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan ushbu Cobalt avtomashinamiz. Shu kunga qadar 3000 km masofa bosib o'tgan ekan. Kraskasi toza, rangi oq, yoqilg'isi benzin. Avtomashina naqd puliga $9,500 $9,550 so'ralyapti ekan. Variantga kam bor deyilyapti. Variantga boshiga $3,000 berilsa, qolganini $655 13 oyga to'lab boriladi deyilyapti. Yoki 19 oyga $500. Bunda ham ikkita variant ekan. Bu ikkala avtomashinamiz, ya'ni orqadagi qora Nexus 3 bilan bu avtomashinamiz bitta odamni avtomashinasi bo'lishi kerak. Nomlari ham bir xil. Avtomashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, 97-lik kodi bilan 738 18 18 yoki 90-lik kodi bilan 037 18 18 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Toshkent viloyat, Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan navbatdagi Cobalt 2-chi pozitsiya sotilar ekan. 2015-yil ishlab chiqarilgan ekan, 40% kraskasi bor ekan, rangi oq, ko'rib turganingizdek, texnik holati yaxshi deyilyapti, yurishlari zo'r ekan. Avtomashina shu kunga qadar 168604 km masofa bosib o'tgan ekan, yoqilg'isi benzin, italyanski gaz baloni bor ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga naqd pulga $7000 so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deb ma'lumot beryapti egasi. Mashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, 98-lik kodi bilan 778 3000 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, yana bitta Spark avtomashinamiz sotilar ekan. Spark 2-chi pozitsiya Optimum Plus degandan ekan. 2020-yil ishlab chiqarilgan, 7700 km masofa bosib o'tgan. Yoqilg'isi benzin, texnik holati a'lo, kraskasi toza, rangi ko'rib turganingizdek mokri asfalt. Avtomashina naqd pulga $7,250 so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyishyapti. Ozma-oz yetmaganiga variantdan qilib beramiz deyishyapti. Mashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 93-lik kodi bilan 415 44 48 yoki 93-lik kodi bilan 414 1172 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda, ozroq yetmasa variantini kelishgan holda avtomashinani Andijon viloyat, Andijon shahridan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, navbatdagi Gentra avtomashinalariga ham yetib keldi. Ekraningizda ko'rinib turgan Gentra 3-chi pozitsiya Elegant Plus avtomashinasi sotilar ekan. 2020-yil ishlab chiqarilgan ekan. Ushbu ekraningizda ko'rinib turgan mashina kraskasi toza, rangi qora. Avtomashina 1900 km masofa bosib o'tgan ekan shu kunga qadar. Korobkasi avtomat korobka, yoqilg'isi benzin deyilyapti, hali gaz o'rnatilmabdi. Avtomashinaga naqd pulga $14,300 so'ralyapti ekan, albatta kelishamiz deyilyapti. Avtomashinamiz Andijon viloyatining avtomashinasi ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu avtomashinaga sotib olmoqchilar bo'lsa, 98-lik kodi bilan 778 3000 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda holatini ko'rib, avtomashinamizni aytib o'tganimizdek Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi Gentra 1-chi pozitsiya sotiladi. Ekraningizda ko'rinib turgan avtomashina 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan, shu kunga qadar 16000 km masofa bosib o'tibdi. Yoqilg'isi benzin, metan. Texnik holati a'lo, kraskasi toza,
Xullas, avtomashina sastayandasi ideal holatda olib, gazini qo'yib minib yurilaveradigan holatda. Kraskasi toza dedik, rangi qora ko'rib turganingizdek, avtomashinaning narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashinaga 4500 dollar berilsa, qolganini 3,5 yilga grafik bo'yicha to'lanadi deyapti. Grafikini endi qiziqqanlar telefon raqamlariga murojaat qilib ko'rib olishi mumkin. Qiziqqanlar avtomashinaga sotib olmoqchilar bo'lsa, 91lik kodi bilan 488-14-71 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Andijon viloyat Andijon shahridan sotib olishingiz mumkin. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun ekraningizda ko'rinib turgan Lacetti avtomashinasi sotilar ekan. 2009-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 364 ming kilometrni tashkil qilyapti ekan. Kraska polniy bo'lgan ekan, yoqilg'isi benzin, metan, to'rtta baloni yangi deyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 5500 dollar so'ralyapti ekan. Bo'lish ekan, kami yo'q ekan, variantga yo'q ekan, pul zaril deyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 91lik kodi bilan 127-68-72 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda minib ko'rib avtomashinani iloji bo'lsa, o'zini ko'rib mashinani Farg'ona viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Oldingi videolarimizda obunachilarimiz ko'proq Gentra avtomashinasini chiqarishni iltimos qilganlar edi, aytganlar edi. Shu maqsadda tanlab sotib olishsin, yoqqanida degan maqsadda Gentralarni ko'proq chiqarishga harakat qilganmiz va ko'prog'ini chiqarganmiz azizlar. Mana o'sha Gentralardan biri Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobkaligi sotilar ekan. 2018-yil ishlab chiqarilgan, probegi 84 ming kilometr. Kraskasi toza, rangi ko'rib turganingizdek oq rangda. Luklari bor, holati ideal, sastayanasi zo'r deyapti. Yoqilg'isi benzin ekan, gazi yo'q ekan. Avtomashina naqd pulga 10900 dollar kami bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, ushbu avtomashinaga sotib olmoqchilar bo'lsa, 97lik kodi bilan 759-40-01 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinani ko'rib, yoqsa sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, navbatdagi Gentra 1-chi pozitsiya Euro mexanika sotlar ekan. Bu azizlar Euro variant chiqarilgan Deodan 2016-yil ishlab chiqarilgan, probega shu kunga qadar 75 ming kilometr yurgan ekan shu kunga qadar. Rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, Euro variant dedik. Euro variantlarda oldi ikkita sedan konditsioner bo'ladi, ruli gidravlika bo'ladi. Yoqilg'isi benzin deyilyapti, avtomashinaga 8750 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 98lik kodi bilan 128-87-88 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda ushbu avtomashinamizni Toshkent viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, Gentra'ni zo'ri shokoladi tanig'i varianti ham sotilar ekan. Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka. 2018-2019 yillar oralig'ida ishlab chiqarilgan, shu kunga qadar 50 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Rangi ko'rib turganingizdek qora, kraskasi toza deyilyapti, yoqilg'isi benzin, polni navorot deyilyapti mashina, o'zingizlar ko'rib turganingizdek navorotlarga bisyor avtomashina. Tayinovkaga ruxsatnomasi bor ekan fevral oyigacha. Avtomashinaga boshiga 4000 dollar berilsa, qolganini 25 oyga 650 dollardan berib borilar ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 90lik kodi bilan 550-1394 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan Malibu 1 avtomashinasi sotilar ekan. 2000 anaqasi yozilmayapti.
ishlab chiqarilgan yili yozilmadi. Uzr so'raymiz hammalardan. Holati a'lo darajada 125 000 km masofa bosib o'tgan. Mexanika korobkasi pozitsiyasi ham yozilmadi. Yoqilg'isi benzin, metan, kraskasi oq, toza deyilyapti. Avtomashina 13500 dollar ozroq kami bor ekan. Yilini azizlar so'rab olishingiz mumkin. Ushbu telefon raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotlarni ham shu telefon raqamlardan olishingiz mumkin. 90li kodi bilan 306-8201 telefon raqamlariga murojaat qilib, to'liq ma'lumotni olib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Farg'ona viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana aziz obunachilar, sizlarni e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan avtomashinalarimiz mana shulardan iborat edi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, bitta-bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lgach, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar azizlar. Buni sizga zarar yo'q, sizlarga zarar yo'q. Shunchaki qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, biz video chiqarganimizda sizlarga xabar boradi. Andijon bozor kanali YouTube kanaliga video chiqardi deb. Shunda sizlar birinchi bo'lib videolarimizni tomosha qilishingiz va xabardor bo'lishingiz mumkin azizlar. Videomizni oxirigacha ko'ring, yoqqan bo'lsa bitta-bittadan like bosib, do'stlarga podelitsiya qilib qo'ying azizlar. Videomizda variantli avtomashinalar bor. Ko'rgan bo'lsanglar, yoqsa bitta-bittadan like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun hammalarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.